Muhimi portlashidan avval chiqib ketishga ulgurish. U bizdan 300 metr narida. Aftidan tibbiy bo'limga olib ketishdi. Kameraga 30 daqiqa o'rnatilgan, kiramiz, chiqamiz. Bu yerdan tezroq ketish kerak. Faqat chiqishda otishmalarsiz. Esimda, soqchilar tiriklayin kerak. Chunki ichkaridagi eshik faqat ularning barmoq izlari bilan ochiladi. Tanla. Tanladim. Yo'q, u meni eshigim. Mazah qilyapsanmi? To'g'ri aytibsan. Bu seni eshik. Yo'q, yo'q, bunaqasi ketmaydi. Nima, bolaki qo'rqinchli amakilardan qo'rqib ketdimi? Qara va o'rgan. Kirish mumkin emas. Kirish mumkin emas. Kirish mumkin emas. Shoshiltirma. Kirish mumkin. Ehtiyot bo'ling, eshiklar ochilmoqda. Ajoyib, tasanno yigitlar. Nihoyat yetib kelibsiz-da.